Man piyoda ketadiganimda opamiz поддержка qilib video chiqargandi. Батырбек, сизди аябай күтөбүз. Кыргызстандан ысык салам. Келиңиз, аман эсен кетип алыңыз. Сиз күчтүүсүңүз, сизге ишенебиз. Сиздин видеоңузду көргөндө мотивация алдым чынында эле. Пешком умрага чейин басыш ал оңой эмес. Биз үчүн өтө чоң вдохновление жана мотивация. Болбойт экен. Сиз кантип? Osson mana bundoq turibsiz. Do'stlar, kuzatib turinglar, man tez kunda Qirg'izistonga boraman. Qirg'iziston. Буюрса, Кыргызстандан келип алабыз сизди. Мен пока мен болуп калдым. Бүгүн бизди кыдыртып көрсөтүп, мейман урмат сыйын көрсөтүп атат. Аллах ыраазы болсун сизге. Rahmat. Негизи эле ыймандуу бала экен. Rahmat. Ushlab turingmi?